Barchangizga ma'lum, bugungi kunda yurtimizda investorlarga keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Buning natijasida O'zbekistonda qo'shma korxonalar soni tobora ortmoqda. Qashqadaryo viloyatining Qarshi tumanida ham Janubiy Koreya O'zbekiston qo'shma korxonasining yirik loyihasiga tamal toshi qo'yildi. Hozir shu haqda. Faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yilida 2018-yilga nisbatan 16% ko'p miqdorda investitsiyalarni o'zlashtirish mo'ljallangan. Bu borada to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar qariyb 1.5 barobar oshirilib, 4.2 milliard dollarga yetkazilishi natijasida 142 ta zamonaviy korxona ishga tushirilishi ko'zlangan. Kosonlik tadbirkor Ulug'bek Eshov Janubiy Koreyaning kompaniyalaridan biri bilan Janubiy Koreya O'zbekiston o'rtasidagi Century Java MCG qo'shma korxonasini qurib, isitish va sovutish uskunalarini mamlakat bozoriga olib kirish harakatini boshlab yubordi. Nasib bo'lsa kelajakda niyatlarimiz katta. Zavodda ishga qo'ysak nasib bo'lsa O'zbekiston butun O'zbekistonni isitgich sovutgich sistemasi bilan ta'minlaymiz. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Chaman mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi foydalanilmayotgan 6 gektar maydonda korxonaning qurilishi rejalashtirilmoqda. Dastlabki ishlab chiqarish boshlanganida 100 dan ortiq bo'sh ish o'rni yaratilib, bozordagi talab va taklifdan kelib chiqqan holda ishchilar o'rni 500 taga yetkazilishi ko'zlangan va yiliga 100 mingta kichkina konditsionerlar ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Janubiy Koreyaga tashriflaridan, O'zbekiston Respublikasida yaratilayotgan shart-sharoitlardan unumli foydalanib, O'zbekistonga investitsiya kiritishga qaror qildik. Chet el investitsiyalarining kirib kelishi iqtisodiyotimiz rivojining muhim sharti bo'lgan faol investitsiya siyosatining izchil davom etayotganidandir. Mamlakatimiz bo'yicha birinchi bo'lib Qashqadaryo viloyatida o'z faoliyatini boshlagan ushbu korxona keyinchalik respublikamizning boshqa viloyatlarida ham qurilishi va ularda 2000 ta ishchi ish bilan ta'minlanishi mumkin bo'ladi. O'zbekiston va Janubiy Koreya o'rtasidagi Century Java MCG isitish va sovutish uskunalari ishlab chiqarish zavodi 6 oydan so'ng o'z faoliyatini boshlashi mo'ljallanmoqda.